shu shunaqa bo'laveradi o'zi biz senga telefon olib beraveramiz sen uni uraverasan ur yaxshilab sindir lekin aya men yiqilib anaqa все boshqa hech narsa yo'q senga aya men просто men shuning uchunda kechasi bilan mana ishlayotgan ekanmanda mana sen shunday ish qilishing uchun to'g'rimi <laughs> siz ozgina eshita olasizmi misol man просто yiqilib deb yangi yilga senga yangi telefon olib bermoqchi edim ayang bilan kechadan beri shuni maslahat qilayotgan edim mana endi senga tushundingmi <laughs> <laughs> dada suyunchi bering i e, ha mol tug'dimi e qanaqa mol dada ha h e. esingizdami internationga ingliz tili repetitorimga pul sarflagandingiz to'rt oy ha shunday afsuslanaman shu ishga lekin bugun ana shu summa o'zini oqladi dadajon xullas internationda ieltsdan in imtihon topshirdim yetti yarim bal oldim yetti yarim nima yetti yarim e topa sen bo'lmabsanku men senday paytim 12 ikki olganman dada o'zi IELTS da eng yuqori ball 9 bo'lsa o'zi inglizlar ham ola olmayapti-ku 9 ni. biz paytlar boshqacha bo'lgan tushundingmi ingliz tili Xo'p, shunchalik zo'r bilsang qani menga mana giveaway so'zini tarjimasini aytchi Ha, givaway so'zini tarjimasi bu biron bir narsani tekinga berib yuborish degan ma'noni anglatadi tarjimasi unday emas xo'p, nima ekan uni tarjimasi givaway so'zini o'zbekcha ma'nosi ey tupay xalqni joniga tegdilaring bo'ldi qilish degan ma'noni anglatadi dada internation sababli endi manga chet el universitetlariga yo'l ochildi e eh, qanday chet el universitetlari bola senga bittayu bitta yo'l ochilgan tushundingmi u bo'lsa ham molxonani eshigi